Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 19-iyul kuni nasos stansiyalarini modernizatsiya qilish orqali qishloq xo'jaligi infratuzilmasini yaxshilash masalalari yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar bermoqda. O'zbekistonda 1687 ta nasos stansiyasi bor. Shundan 299 tasi eskirgan bo'lib, ular bilan sug'oriladigan yerlarning 80 ming gektari foydalanishdan chiqib ketgan. 607 ming gektarda suv ta'minoti yomonlashgan. Mirziyoyev boshchiligida o'tgan yig'ilishda shu borada bajariladigan ishlar belgilandi. Suv xo'jaligi vazirligiga yil yakuniga qadar uskunalar xaridi bo'yicha tenderlarni yakunlab, qurilishni boshlash yuzasidan topshiriq berildi. Koronavirus pandemiyasi davrida to'yxonalar faoliyati yuzasidan yana bir o'zgarish kiritildi deya xabar bermoqda Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati. Xabaringiz bor, yaqinda tegishli sohaga mas'ul tashkilotlar taklifiga ko'ra Respublika maxsus komissiyasi qaroriga binoan joriy yil 20-iyuldan boshlab yurtimizdagi umumiy ovqatlanish obyektlari, restoran, kafe, oshxona va choyxonalarni soat 8:00 dan 20:00 gacha faqatgina ochiq havoda ishlashiga ruxsat berilgan edi. Shuningdek, yana bir kiritilgan o'zgarishga ko'ra, shu yil 20-iyuldan agar to'yxonalarda oilaviy tantana, to'y, maraka va marosimlarni ochiq havoda o'tkazish imkoni bo'lmagan taqdirda, sanitariya va gigiyena talablariga qat'iy rioya etgan holda 50 kishidan ko'p bo'lmagan sharti bilan o'tkazishga ruxsat beriladi. Yaqin kunlarda tadbirkor va ishbilarmonlarni qo'llab-quvvatlash masalalari yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan ochiq muloqot o'tkazish rejalashtirilmoqda. Ma'lum qilinishicha, muloqotda tadbirkorlar oldidagi dolzarb muammolar va ularning yechimlari, respublikada biznes muhitini yanada yaxshilash bo'yicha taklif va tashabbuslar muhokama qilinadi. Siz joriy yil 20-31-iyulgacha biznesingizni kengaytirish va rivojlantirish borasidagi g'oya va takliflaringizni to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston Respublikasi prezidentiga yo'llash imkoniyatiga egasiz, deyiladi xabarda. Yozgi Olimpiya o'yinlariga yo'l olgan O'zbekiston delegatsiyasi Tokioning Narita aeroportiga yetib bordi. Bu haqda Milliy Olimpiya qo'mitasi xabar bermoqda. Ma'lum bo'lishicha, tashkiliy qo'mita shartlariga ko'ra, delegatsiya a'zolari aeroportda ham koronavirusga qarshi test topshiradi va boshqa kerakli ishlar yakunlangach shaharga kiritiladi. Shu bilan sportchilar ajratilgan maxsus transportda Olimpiya shaharchasiga olib boriladi. Eslatib o'tamiz, yozgi Olimpiya o'yinlarida ishtirok etadigan O'zbekiston delegatsiyasi maxsus ajratilgan charter reys bilan Tokioga uchib bordi. Ma'lumot uchun, 23-iyul kuni Tokio 2020 Olimpiya o'yinlarining tantanali ochilish marosimi o'tkazilsa, 24-iyuldan sportchilar medallar uchun kurashga kirishadilar. O'zbekistonda 20-iyul kuni koronavirus aniqlanganlar soni 698 nafarga, pnevmoniya qayd etilganlar soni esa 478 nafarga yetdi. 4 nafar bemor vafot etdi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Ya'ni 2021 yil 20-iyul holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 121329 nafarni tashkil etmoqda. Yangi kasallanish holatlarining 86 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida aniqlangan. Kasallikdan sog'ayganlar jami 116009 nafarga yetdi va sog'ayish ko'rsatkichi 95%ni tashkil etgan. Shuningdek, 4 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 810 nafarni tashkil qildi. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Tojikistonda sel kelishi oqibatida 10 nafar odam halok bo'ldi. Bu haqda Tojikiston Favqulodda vaziyatlar qo'mitasi matbuot xizmati rahbari xabar bergan. Tojikiston hududida kuzatilgan kuchli yomg'ir oqibatida yuzaga kelgan sel toshqini oqibatida mamlakat shimolidagi So'g'd viloyatida 10 kishi halok bo'ldi, degan Tojikiston Favqulodda vaziyatlar qo'mitasi matbuot kotibi. Uning so'zlariga ko'ra, So'g'd viloyati Panjikent shahri yaqinidagi Dashti Qozi qishlog'ida mahalliy aholi loyqa suvdan 2 nafar ayolning murdasini chiqarib olgan, shuningdek tabiiy ofat tufayli hududdagi 15 ta aholi turar joyi vayron bo'lgan. 35 bosh chorva mol suvga oqib qurbon bo'lgan.
Bundan tashqari So'g'd viloyatining 3ta tog'li tumanida sel kelishi oqibatida 10 km avtomobil va qishloq yo'llari, elektr ta'minotining 2ta ko'prigi, selga qarshi to'siqlar, 20 gektar maydondagi dehqonchilik ekinlari, 2ta ko'prik va 23ta xonadon vayron bo'lgan. Ekipajı 4 kişi, şu cümleden milyarder Jeff Bezos'dan ibaret bo'lgan kosmik kema birinci sınav parvozini muvaffaqiyatli amalga oshirdi. Parvoz kompaniyaning web saytida jonli ravishda namoyish etildi. Kosmik kema Amerikaning Texas shtatidagi Van Horn shahrida joylashgan kosmodromdan AQShning sharqiy sohil vaqti bilan soat 9:12 da uchib 100 km balandlikka ko'tarildi. Parvoz taxminan 10 daqiqa davom etgan, shundan 3 daqiqasida yo'lovchilar vaznsizlikni his qilgan. Kosmik kema avtomatik ravishda boshqarilgan. Iroq poytaxti Bag'doddagi Gavjum bozorida portlash sodir bo'ldi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra 30 kishi halok bo'lgan, yana 60 kishi jarohat olgan. Portlashni bozorga o'zi bilan portlovchi moslama olib kelgan ayol sodir etgan. Iroq bosh vaziri Mustafa Al-Kozimiy tergov o'tkazishni buyurgan. Qayd etilishicha, hozirda hech bir terrorchilik harakati ushbu hujum uchun javobgarlikni zimmasiga olmagan. Hodisa 2021-yilning o'zida aholi zich joylashgan hududdagi bozorda bomba portlashi bilan bog'liq 3-chi holatga aylangan. Xitoyning Henan provinsiyasidagi Chenzhou shahrida toshqin tufayli kamida 12 kishi halok bo'ldi. Ma'lum qilinishicha, tabiiy ofatga yomg'ir sababchi bo'lgan. Viloyatning 100 ming aholisi evakuatsiya qilingan, qutqaruv ishlariga 6 mingdan ortiq harbiy va yong'in xizmati xodimlari jalb qilingan. Natijada Chenzhou aeroporti chorshanba kunigacha parvozlarni bekor qildi. Bundan tashqari, shahar yaqinidagi to'g'on yorilib ketgan. Shuningdek, Chenzhouda metroni suv bosgan, ammo ommaviy axborot vositalari ma'lumot lariga ko'ra qutqaruvchilar metroda qolib ketgan yo'lovchilarni u yerdan olib chiqishga muvaffaq bo'lishgan. AQShning Oregon shtatida yirik o'rmon yong'inlari tufayli minglab odamlarni shoshilinch ravishda evakuatsiya qilishga to'g'ri keldi. Keng qamrovli yong'inlar natijasida kamida 160 ta turar joy binolari va qo'shimcha binolar vayron bo'lgan. Kuchli shamol va quruq ob-havo tufayli yong'in butun shtat bo'ylab tarqalishda davom etib, kamida yana 1000 ta binoga tahdid solmoqda. Uylari vayron bo'lgan aholi uchun bir necha evakuatsiya markazlari tashkil etildi. Ayni paytda 2 mingga yaqin yong'in xizmat xodimlari tabiiy ofatga qarshi kurashmoqda. Biz kunu-tun yong'inni bartaraf qilish ishlarini olib bormoqdamiz, dedi o't o'chirish qo'mondoni Jo Hassel. Fransiya avvalgi bosqichlarga nisbatan yuqoriroq suratdagi kasallanishlar bilan koronavirus pandemiyasining 4-chi to'lqiniga qadam qo'ydi. Bu haqda hukumat rasmiy vakili Gabriel Attal ma'lum qildi. Biz koronavirus pandemiyasining 4-chi to'lqiniga kirib keldik. Epidemiya dinamikasi avvalgi bosqichlarning har qaysisidan ham ancha yuqoriroq, dedi u. Uning so'zlariga ko'ra, koronavirus bilan kasallanish holatlari soni bir haftada 125%ga oshgan. Hukumat vakili qo'shimcha qilishicha, 80% holatlarda odamlar delta shtammga chalinmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.